Tovuq go'shtli bulyon yahudiycha penitsilin deb atalishini va bu taomni qanday paydo bo'lgani haqida bilasizmi? Ushbu taomni to'g'ri pishirasizmi? Videoni oxirigacha tomosha qiling va hamma narsani bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Tovuqli bulyonni tayyorlashdan osonni bo'lmasa kerak deb o'ylarsiz. Ehtimol bu taomni iste'mol qilmaydigan biron bir oilani topolmasangiz kerak. Kasallik paytida esa albatta bu taom tayyorlanadi. Nima uchun bu taomni yahudiycha penitsilin deb atashadi? Penitsilin deb atalishining asosiy sababi unda tanani kasallikdan davolovchi xususiyati borligidandir. Penitsilin o'tgan asrning o'rtalarida kashf qilingan. Bu bakteriyalar tufayli kelib chiqqan turli yallig'lanishlardan millionlab odamlarni qutqargan birinchi antibakterial dori edi. Shunday qilib, tovuq bulyoni tanani quvvatini oshiradi, modda almashinuvini tiklaydi, immunitetni ko'taradi va qon almashinuvi faolligini normallashtiradi. Operatsiya bo'lgan, jarohatlangan yoki og'ir xastalikni boshdan kechirgan kasallar tovuqli bulyon yordamida o'z salomatliklarini tiklashgan. Yahudiycha deb atalishining sababi esa yahudiylar tovuqdan tayyorlangan taomlarni sevib iste'mol qilishadi. Har safar mehmon kutishda bayram dasturxonlarini tovuq bilan tayyorlangan taom bilan tuzashadi. Qachon bu taom paydo bo'lgan? Aslida qanday bo'lgan bu haqida hech kim bilmaydi. Lekin ajoyib bir afsona mavjud. Misrda Firavun hukmronlik qilgan paytlarda bir qul hukmdor qarorgohidan tovuqni o'g'irlagan. Albatta, Firavunning qo'riqchilari uning orqasidan quvlashga tushadilar. Kambag'al odam tovuqni yashirish uchun uni qozonda qaynab turgan suvga tashlashdan boshqa chorasi qolmaydi. O'g'ri qo'lga olinganda, Firavun o'zi uni hukm qilish uchun keladi. U tovuq pishirilgan qozondan kelgan ajoyib hidni sezadi. O'g'rining gunohi kechiriladi va o'sha paytdan boshlab tovuqni nafaqat qaynatilgan go'shtini, balki hosil bo'lgan bulyonni ham iste'mol qila boshlashgan. Tovuqli bulyon qanday xususiyatlarga ega? Tovuqni qaynatilganda olingan bulyon tanaga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Immunitet va himoya tizimini yaxshilaydi. Yurak mushaklarini qo'llab-quvvatlaydi. Qon tomirlarini mustahkamlaydi. Bronxni tozalaydi. Balg'amni suyultiradi. Nafas yo'llarining yallig'lanishini kamaytiradi. Tanani vitamin bilan ta'minlaydi. Teri, soch va tirnoqlarning holatini yaxshilaydi. Oshqozon kislotasini kamaytiradi. Oshqozon yarasini davolashda ham yordam beradi. Ichkilikdan keyingi karaxtlik holatini juda yaxshi bartaraf etadi. Suyak to'qimasini mustahkamlashga yordam beradi. Suyak siniqlarini tezroq bitishiga yordam beradi. Juda foydali va oson hazm bo'ladigan tovuq bulyoni oddiygina tana uchun zarur bo'lgan moddalar bilan ta'minlaydi hamda tanani quvvatga to'ldiradi. Ishchilik faoliyatini oshirib, aql-idrokni rivojlanishiga hissa qo'shadi. Qanday qilib to'g'ri taomni tayyorlash kerak? Bulyonni mazali va foydali bo'lishi uchun yaxshi tovuqni sotib olishingiz kerak. Eng yaxshi tovuq go'shtini kimyoviy dorilar bilan boqmagan ishlab chiqaruvchisi firmasidan sotib oling. Shunda siz tovuq tabiiy yo'l bilan parvarish qilinganiga ishonch hosil qilasiz. Keyingi ketma-ketlik quyidagilar. Toza tovuqni ichaklardan tozalab, kastrulkaga solinadi. Tovuqning tanasi butunlay yopiq bo'lish uchun sovuq suv bilan to'ldiring. So'ng olovga qo'yamiz. Qaynab chiqqanidan so'ng ko'pikni olib tashlab, olovni o'rta darajada pasaytirish kerak. So'ng piyoz, sabza, petrushka qo'shiladi. 1 soat qaynating. Tayyor bo'lishiga 15 daqiqa qolganda tuz soling. Tayyor bulyondan tovuq, piyoz, sabza va petrushkani suzib oling. So'ng suvini tindirib oling. Shu tarzda pishirilgan bulyonni birinchi taom sifatida yoki unga vermishel solib, bemorlarga qo'shimcha shifo vositasi sifatida berish mumkin. Tovuq bulyonini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar. Agar o't pufagida va jigarda kasalligi bo'lsa, tovuq go'shtiga allergiya bo'lsa, podagra kasalligida yoki buyrakda toshlarni bezovta qilganda, siz noma'lum ishlab chiqaruvchidan sotib olgan tovuqni terisini shilib qaynatish va birinchi qaynab chiqqan suvni to'kib tashlash tavsiya etiladi. Agar mumkin bo'lgan holatlar bo'lmasa, tovuq bulyonini hamma iste'mol qilishi mumkin. Shuning uchun kattalarga ham, bolalarga ham, keksalarga ham birdek tavsiya etiladi.
Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Doktor K Salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.